global iqlim o'zgarishi natijasida suv resurslari borgan sari kamayib bormoqda shu bois ob hayotni iqtisod qilish va undan tejamkorlik bilan foydalanish hayotiy zaruratga aylandi eng maqbul yechim suv tejovchi texnologiyalarni keng tatbiq etish yurtimizda bu usuldan samarali foydalanishga doir zarur chora tadbirlar amalga oshirilyapti jumladan toshkent viloyati oqqo'rg'on tumanidagi agroklasterning sakkiz yuz gektar maydonida ekinlar tomchilatib <imitation> sug'orilmoqda kelgusida bu texnologiyalar hajmini yanada oshirish rejalashtirilgan oqqo'rg'on tumanidagi abc oqqo'rg'on agr mas'uliyati cheklangan jamiyati tasarrufida ham sakkiz ming gektardan ziyod ekin yerlari mavjud ekin yerlarining ko'pgina qismi notekis shu bois klaster, klaster rahbariyati joriy yilda mavjud ekin yerlarining ikki ming gektarida bosqichma bosqich basqış, tomchilatib sug'orish texnologiyalarini joriy qilishni rejalashtirgan shu kungacha sakkiz yuz ellik gektar maydondagi ekinlar tomchilatib sug'orilmoqda buning uchun uch million to'rt yuz ming aqsh dollariga xitoyda ishlab chiqarilgan uskunalar olib kelib o'rnatildi endilikda relfi notekis bo'lgan ekin donlarini sug'orish dehqonlar uchun murakkab emas afzalliklari bugungi kunda bunda o'qor <laughs> qolish yo'q texnika bilann yurish yo'q bu yerda sarf xarajat qirq ellik foizga iqtisod bo'ladi har bir o'ttiz qirq sotixni ikki soat uch soatda namlantirib keyingi hududga o'tib ketilaveradi afzaliki ikkita odam boshqaradi ilgari esa buni bu ketmonda chopdi o'qarg'on suv urib ketdi ko'llab ketdi degan narsa bo'ladi avvalambor bu yilgi yilda suvni iqtisod qilishimiz ko'rib turibsiz o'z vaqtida bo'layotgan narsa bo'ldi dalada suvchi ketmon ko'tarib yurish degan narsa bo'lmaydi endi uni suvchi demaymiz uni biz operator nazoratchi deb aytamiz ikkita operatorimiz 100 gektar maydonni sug'orishni nazorat qilib boradi bir soat ikki soat kifoya aylanib chiqadi o'tirib soya salqinida dam olib o'tiradi tomchilatb sug'orishda mana shu yarim kub suv bilan 50 gektar 60 gektar maydonni sug'orish mumkin ekan suv xo'jaligi vazirligidan <imkün> taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra bugungi kunda respublikamizda suv tejovchi texnologiyalar jami 300 172 gektar maydonda joriy etilgan bo'lib shundan 284 481 gektarini tomchilatib sug'orish texnologiyasi tashkil qiladi 2021 yilda 230 yuz ming gektarda suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish rejalashtirilgan shundan 210 yuz o'n ming gektari tomchilatib sug'orish texnologiyasiga to'g'ri keladi 7 iyun holatiga qurilish ishlari to'liq yakunlangan ar 72.290 ikki gektarni tashkil etmoqda tahlil qiladigan bo'lsak 1 gektar paxta maydoni oddiy usulda sug'orilsa 1 million 100 ming metr kub hajmida suv sarflanadi suv tejovchi texnologiyalar orqali sug'orilganda esa 250-300 ming metr kub suv sarflanar ekan taqqoslaydigan bo'lsak tomchilatib sug'orish usulida suv sarfi 2-3 barobar kamayadi buni ichiga texnika kirmaydi texnika kirmagandan keyin bu dalalarga har doim suv o'zida bo'lgandan keyin kasalliklarga masalan o'rganchkani, chanqagan maydonlarda juda ko'p kuzatilganda bugungi kunda hozir hammasini tagida nam saqlanib turgandan keyin boyagidek kasalliklarga chidamliligi ham oshib boradi kerak joyiga o'zining tomiriga borib tushgandan keyin jarayonda qarasangiz unaqa ketmon ishlatish yo bo'lmasa chopiqchilar ham o'z uz o'zidan qo'l mehnati ham judayam kam bo'lishi kuzatilmoqda bir gektar maydonga tomchilatib sug'orishni joriy qilish uchun o'rtacha bugungi kunda yigirma ikki yigirma besh million so'm mablag' talab etiladi shundan o'rtacha bazaviy hisoblash miqdori bo'yicha paxta maydoni uchun sakkiz million so'm subsidiya mablag'lari ajratilishi ko'zda tutilgan ko'zlangan maqsad har qatrasi zarga teng bo'lgan obi hayotdan tejamkorlik bilan foydalanishdir